assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang biznes bilan shug'ullanaman <subsequently> <sayin> va daromad qilaman undan tashqari bodroq biznesimiz bor иб камен uy biznesimiz undan tashqari reklama xizmatlarimiz bor shular orasida bitta aytib ketadigan bizni asosiy biznesimiz asosiy qiladigan ishimiz o'sha kaliforniya qizil yomg'ir chuv changi biznes bilan shug'ullanamiz eng qizig'i mana shu qurilgan mana bu tarafda o'n oltita xona olti xona ofis o'choqxona общий hojatxona bani o'n olti yigirma yettita xona orqada o'n oltita xona xullas yetmishdan ziyod xona qurilgan oltmishta bioraktor qurilgan oltmishta biorektorga unaqa qilib oq trubalarda har bittasi suv ichadigan holatda qilingan bular nima uchun qilingan bu xonalar bu xarajat buncha tashvish nima uchun desak chetga eksportga chiqish o'sha jahon bozoriga chiqarish o'zbekistondagi o'sha eksport inosiga o'zimizni katta hissamizni qo'shish uchun biz mana shu bioraktorlar qurilgan chuvalchanglar hammasi shuni izidan qilingan mana unday o't o'sishi tabiiy holat mana biraktorga ko'rayotgan bo'lsalaring ya'ni nima uchun bu o't o'sadi o't molni go'ngi bilan o'sha yeyilgan e, go'ng bilan o't keib e, ichidan o'tib kelib qoladi o't yegandan keyin xuddi mana shunday o'tlar chiqadi e, bugun mana bunday ko'rgan bo'lsalaring kerak mana e'tibor bergan bo'lsalarg kerak автоматический suv ichadigan sistema qilingan har birtasiga mana bunday ochadigan mintrlar qo'yilgan mana ko'rayotgan bo'lsalaring kerak paket bu bizda o'zimizni nomiz paketimiz e, bu ochilgan kun uchkun kelganda o'sha delegatsiya kelib ko'rganda mana shu paketlar ko'rsatilgan bu bizda qopda ko'rsatilgan holatlar boqilayotgan holati nimadan qayerdan qayerga boradi nima qilinadi shular haqida to'liqligicha ma'lumotlar berilgan ho'p musofirda yurganlar uchun shu chuvalchan biznesiga qiziqadiganlar uchun bitta tushuncha berib ketamiz mana bu bitta beoraktor mana birinchi ikkinchi bioraktor yaponiyadagi bir jigarimiz olgan ol o'zlari kelganiy xudo xohlasa kelsa egasiga o'sha beoraktor qaytarib beriladi ya'ni chuvalchanglar beriladi qoladi xuddi mana shunday bioraktorlar bor ya'ni mana bu arada bo'shagan bioraktorlar bor mana usta ochiq e'tibor bergan bo'lsanglang usta ochiqlari ichida shu chuvalchanglar ilanib qaytadan go'ng tashlanib o'sha yangitdan boqishga tayyorgarlik ko'rilayotgan beraktorlar xuddi mana shunday beraktorni olsangiz siz rossiyada bo'lasizmi amerikada bo'lasizmi qayerda bo'lsangiz ham ishqilib musofirda bo'lsangiz to kelgunigizcha shu yerda chuvalchin boqiladi siz uchun boqilib beriladi mana qaytib go'ng tashalgan chuvalchang tashlanishga tayyor qilib qo'yilgan yoki tashalganmikan yo'q mana go'ng bo'lib turibdi oddiy molni go'ngi molni go'ngini beriladi mana holatda hozir mana tayyorlangan xudo xohlasa mana bu hozir bitta narsa qilyapmiz mana ustidagi yashil usta yopilganlar olinib tashlanadi mana bu simlar olib tashlanib faqatgina mana armatura qoladi va mana bunday sistema qoladida buni ustiga somon yopiladi bundan keyin chunki mana sistemani men o'n olti ming dollarga mana bu ustidagi yashilni olib kelganman lekin hech qancha ish bermasdan yirtilib yirtilib qolyapti bu yirtilib bunday bo'lgandan keyin suv sepadigan aylanib suv sepadigan o'sha mikro mikroklimentga xalaqit beryapti yirtilib osilib qolgan joylari shu sababdan bu narsalar olib tashlanib somon yopishga qaror qildik endi bu yog'iga somon yopamiz bundan ham qilsa bo'ladi lekin rasxod juda katta endi di bizni joyimiz ko'rib turibsizlar kichkina joyemas katta joylik uchun rasxod katta ketadi ha hada bunga bir ming olti yuz dollarga olaversak bir yildan keyin yana qaytib olaversak yoqmaydi ho'p chuvalchang katta go'ngni yeydimi deb savol bo'ladi tasavvur qilinglar mana bular katta go'ng bo'lgan hozir uni maydalanib ilma teshik qilib tashlagan ilma teshik qilib yeb kelyapti chuvalchangni bitta ko'rsatinglar deydiku mana chuvalchang bu suv ichmagan bugun mana e'tibor beringlar usti tagi an turibdi mana ko'rasizlarmi bu hozir o'sha go'ng och qolib turgan holatda chunki mana e'tibor berayotgan bizning buni faqat ustak hashaklar qolgan go'nglar mana bitta yarim manda katta go'nglar qolgan boshqa go'nglar qolmagan chumachanlar o'sha go'ynglarni tagiga yig'ilib olgan xullas mana shunday bioraktor olishlaringiz mumkin agar kimdir musofirdan bo'lsa musofirdan turib o'sha chuvalchang olaman to kelgunimcha o'sha qimmat bo'lib ketguncha eksportga chiqib ketguncha mahalliy shartnomalar o'tguncha men o'sha shu biznesni boshlayman qilaman deganlarga xudo xohlasa aloqaga chiqsalaring biraktor ham bor chuvalchank ham bor xudo xohlasa shu o'n kun orasida inshaalloh toshkentga ketishim kerak o'sha shartnomalar oyni oxiri bilan martni boshi bilan toshkentga borib kelishim kerak o'sha shartnomalarda gaplashib o'zlari bir kelib ketadilar kelgandan keyin biz borishimiz kerak qo'yyugan suv ham yo'q ekan suv svet o'chgan svet o'chgani hisobiga kecha hozir namlik bor agarda ertagacha ham agarda suv kelmaydigan bo'lsa demak bu ilonga o'tadi nima deydi dizin bilan ishlatib dijon orqali suv beramiz suv beriladi iloji yo'q bir dvijoy ishlaganda mana bir shu biraktorga suv berib bo'lguncha o'ttiz to'rt e, o'n uch litrga o'ttiz to'rtta bioraktorga o'n uch litr atrofida suv ketadi suv ishlash uchun endi shu yerda yd turibdi shunaqa kimdir bioraktor olaman deydiganlar bo'lsa agarda chuvalsang olaman desa aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha chuvalsang yetkazib beramiz inshaalloh qo'limizdan kelgancha o'zim bo'lsam o'zim chiqaman man mana shunaqangi m ishlatiladi o'tgan sar toshkentdan olib kelgandim aylanib bir suv beradi shunaqa aloqaga chiqaverasizlar eraktor kerak bo'lsa chuvachan kerak bo'lsa biz qo'limizdan kelgancha xizmatda telefonda sog' bo'lamiz akalar rahmat